Hurmatli aka-ukalar, iltimos, qarzinglarni to'lab qo'yinglar vaqtida. To'lamasanglar, yana qarz qiyomatgacha qolish kerak. To'langlar vaqtida. Bu dunyoda to'laylar. Bu dunyoni vaqtida to'lab qo'yinglar. Agar to'lamasalaringiz boshqa joyda Qiyomatda savobdan oladi. Boshqa joyda gaplashamiz. Tegishli joyda ichki ishlar boshqarmasida gaplashamiz. Ati nima edi ularni? Baxtiyorjon, Bezodbek, Omadjon, uchovinglarni sizlar qara oldida ko'rishamiz. Toshkentda ko'rishamiz sizlar bilan. Toshkentda nima qilamiz ko'rishib? Ana xudo avgustdan keyin mustaqillik oldida ko'rishamiz. Vo. Yangi O'zbekiston bog'ida ko'rishamiz. Bankanlashda oldin ko'rishamiz. Banka orqasida ko'rishamiz. Undan keyin avgustdan keyin Toshkentga ketarkan bo'ldim. Berish qarzingni tezroq Faris akamga deng. Qarzlaringni da to'lab qo'yinglar. Baraka topkunlar, va musulmonlar. Qiyomatga qolib ketmasin. Qarz qiyomatgacha qolmasligi kerak. U bir bir qolmasligi kerak. Bir maqol bor o'tdi. Jinoyat hech bir yerda, hech bir narsa jazosiz qolmaydi. Bo'p. Rahmat. Rahmat, Rahmat. Umidjon. Çok teşekkür. Bildiriyorum. Rahmat.